Хама хамаге, ассаламу алейкум азизлар. Мы начинаем. Так, демек фейллар бізде. Бізде. Фейллар бізде, фейллар. Бунге итибар бер шарт эмес. Өзі магазинге бардым де, муаллима деп язмақчы идем. Битті пачка алып кепмен де. Демек азизлар, біздің бүгінгі мавзуымыз verbs, фейллар. Үйге келгеннен кейін етібарды, что ұяда харфлер битті болады. Бізде қазір L муаллима, M A H харфлері кетішмейді. Қамапты. Мысалы үшін келін мен өзімнің машхур мысалымны келтіремін. Машхур мысалымны. Башқатта. А мы вообще можем вот так сделать. Джия. Можно джия. А можно мисс джия. Вот так даже можно. А это не нужно. Мисс джия. Кен, мы нашу икеле гапнинг маносы, да? Браз гене фарх бар. Браз мас. Анче гене фарх бар. Блэба. Демек, мана шу икте гапымыз нин? Яни, конглым... Конглым... Яни... Хали ям сабскрайб болма ген болсангіз. Хозрак, сабскрайб. Хама-хамаге, ассаламу алейкум айзлар. Одеттегедек каналымге хуш келіпсіз деп видео дарслегімні башлайман. Чүнкі хақиқаттан хам каналымге хуш келіпсіз. Сізлерін көргенімден жуда хам хорсантман. Чүнкі бу канал, телеграм каналым, фейсбук, инстаграм барчы-барчасы фақат кені сіздар үшін азизлер. Бүгін мұны біз өте иқтидарлилер үшін ингіліс тілі 0-дан видео дәрстіклерінің 11-ші қысымыны өтеміз. Ва бүгінгі мавзуымызге етібар қаратсаңыз, мұны енді біз секен астарлик білін грамматика мавзуларыға чүкіра қырып бар ебіміз. Бұнда әлбәтті сіз қайдлар қылып барышыңыз шарт азизлер. Чүнкі білімен, видеоларымны қайты-қайты көрішке хич кімнің вақты йоқ. Көрсәңіз лекін, жүдәқім құрсан болымен. Лекін, әзізлер, вақтыңізні бекарге сарфілемейн. Ва, мана шу, харбір дәрсілігіларымыз давамыды, видео дәрсіліклеріміз давамыды. Албатты, күчік бір блокнотчы, дафтарчы тұтып, ошы дафтарчыға қайтлар язып барын. Яни, мана шу, орғанген, орғаниятген мавзуымыздың ең мұхым қысымларыным. Асылды қамасы мұхым, лекен, нымандыр еслап қола алышыңгіз мүмкін. Лекен, базы бір малыматлар есімден чықып кетеді, деп ойлашыңгіз мүмкін. Айнан, ошы малыматларына, албатты дафтарчыңгізге язып барын, әзізлер. Келіштік ма? Келішкен болсак, дәрсімізні башладым. Өзіңіз мәні көріп тұрыпсіз, бүгінгі мавзуымыз фейл. Яки кесім. Икелесі қам әсіледі. Яни, verb. Ингіліс тіліде бұ бір нам білін аталады. Verb деп атаймыз. Ва, оны қазір өзбек тіліде көріп чықамыз. Ма қаламым овалама. Ва, демек, келін анықылайштырып оламыз. Verb, бұ фейл. Яки кесім. Яни, икі қыл тәрджимаге еге. Демек, өзбек тіліде фейл нымайу кесім нымы? Нымы? Сізге савал. Фейл нымы? Кесім нымы? Асылыда, икеласы қам бір нәрсі. Яни, икеласы қам нымы қылмақ, нымы қылыяпты, нымы қылды, сұрақларға жауап береді. Ва, иш қаракетіні білдіреді. Лекен,
Fe'l bu so'z turkumi, so'z turkumi, ya'ni ot, fe'l, ravish, sifat, shu kabi. Kesim esa u gap tarkibida keladi. Mana bu yerda ko'ryapsiz, gap tarkibida kelyapti. Ya'ni ega kesim to'ldiruvchi ketma-ketligida keladi va gapda biz kesimni ishlatamiz, fe'lni emas. Ya'ni uni asli fe'l, tagi fe'l, lekin gapda u kesim deyiladi. Va bugungi video darsligim orqali fe'llarning turlarini, kesimlarning turlarini bilib olishingizni xohlayman azizlar. Demak, umuman olganda fe'l va kesim nima qildi, nima qilmoq, nima qilyapti so'roqlariga javob beradigan har qanday so'z ekan. Va ingliz tilida fe'llar, ya'ni verbs, mana bunday ko'rinishda asosan mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Nimaga? Chunki bu fe'llarning eng oddiy, ya'ni bare form, infinitiv shakli, hech qanday tuslanish yoki turlanishga ega bo'lmagan oddiygina lug'atda keladigan holati. Va e'tibor bersangiz, mana bu yerda to qo'shimchasi turibdi. To esa bizdagi mana bu moq qo'shimchasini bildiradi va masalan to write yozmoq, to read o'qimoq, to understand tushunmoq, to swim suzmoq, to watch ko'rmoq, masalan filmni o'tirib ko'rmoq yoki stadionga borib matchni ko'rmoq. Mana bu so'zni, ya'ni watch so'zini siz mana bu yerda artikli bilan ham ko'rishingiz mumkin. Bu esa qo'l soatini bildiradi. Lekin bu yerda e'tibor bering, to turibdi. Shuning uchun u qo'l soati emas, balki tomosha qilmoq, ko'rmoq ma'nolarini bildiradi. Demak, fe'lning eng birinchi, eng oddiy ko'rinishi bu uning infinitiv ko'rinishi. Men bunga hatto raqam ham qo'ymadim. Qolgan turlariga raqamlar qo'yib chiqdim, lekin bu eng ko'p uchratiladigan, ya'ni eng muhim shakli ekan fe'llarning va mana shu shakldan biz fe'llarni mana bu shakllarga keltirishimiz mumkin azizlar. Ya'ni masalan, birinchi fe'lning ko'rinishi, ya'ni nima demoqchiman? Masalan, gaplar tarkibida fe'l aynan mana shu 4-5 xil usulda ko'rinishda kelishi mumkin. Demak, ulardan eng birinchisi bu biz eng ko'p ishlatadigan present simple zamonida fe'llar verb 1, ya'ni verb 1 nima degani? Ko'pchilikni xabari bor regular and irregular verbs, ya'ni to'g'ri va noto'g'ri fe'llar jadvali bor bizda va o'sha yerda fe'llar verb 1, verb 2 and verb 3 shakllarida yozilgan bo'ladi. Ya'ni doim ham yozilgan bo'lmaydi, bu faqatgina studentlar, o'rganuvchilarning, ya'ni til, ingliz tili o'rganuvchilarining yaxshiroq tushunishi uchun yozib qo'yilgan shakli. No, lekin biz ko'pincha verb 1 o'rnida infinitive so'zini ko'ramiz. Ya'ni fe'lning oddiy shakli. Mana bu ko'rinishda bo'ladi va mana bu to uni yonida bo'lmaydi. Faqatgina write, read, understand, swim, watch bo'lishi mumkin. Ya'ni watch u yerda aslida yo'q. Nimaga? Chunki bizda mana hozir aytdik, regular and irregular dedik, to'g'rimi? Va irregular bu o'sha jadvalimizda bor fe'llar, bunga mana shu write, read, understand and swim kiradi. Lekin watch bizda regular, ya'ni oddiy, to'g'ri fe'l bular bo'lsa, ya'ni qolgan bu to'rtta fe'limiz bo'lsa irregular, ya'ni noto'g'ri fe'l. Ularni o'zini shakli bor, ya'ni ularning verb 1, verb 2, verb 3 shakllari bor. Misol uchun hamma yodlagan manimcha, write, wrote va written. Good. Read,
yozilishi bir xil e'tibor bering. Read, ya'ni ko'pchilik buni read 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 deb o'qiydi. Lekin bu xato. Read, read, read. Ya'ni mana bu yerda biz i deb talaffuz qilayotgan bo'lsak, mana bu yerlarda biz uje e deb talaffuz qilamiz. Read, read, read. Keyingisi esa understand. Understandning qolgan ikkita shakli bir xil, ikkalasida ham biz understood, ya'ni mana bu and ni o'rniga understood deb yozamiz. Ya'ni mana bu ikkita o bizda mana bu yerga keladi va understood bo'ladi. Swimda esa birinchi a, ya'ni mana bu i harfimiz e ga o'zgaradi. Swam va keyin swam. Watchda esa biz ed qo'shimchasini qo'shamiz. Ya'ni shunda watched shakliga o'zgaradi. Demak, bu to'g'ri va noto'g'ri fe'llar jadvali azizlar. Mana shu verb 1, verb 2 larni biz u yerda ko'rishimiz mumkin. Ya'ni mana bu qismi, ya'ni birinchisi bizda verb 1, ikkinchisi verb 2, qaysiki yana past simple deyiladi. Ya'ni o'tgan zamonda ishlatilganligi uchun mana shu verb 2 lar, fe'lning ikkinchi shakllari, ular bizda yana past simple form deyiladi. Yana osonroq qilib verb 2 ham deyishingiz mumkin. Uchinchisi esa verb 3, ya'ni past participle. Ana endi diqqat qiling. Mana shu verb 1 ni biz asosan present simple zamonlarida oddiygina ishlatamiz. Lekin mana shu verb 1 ni biz ishlatayotganimizda azizlar, e'tibor qiling, bizda olmoshlar bor edi. 7-chi mavzuimizni hamma ko'rgan, to'g'rimi? Ko'rmaganlar bo'lsa, albatta 7-chi mavzuimizni ko'rib oling azizlar, chunki u yerda men mana shu olmoshlarni tushuntirganman. Ya'ni olmosh nimaligini, bularning tarjimasini bilmaydiganlar albatta kirib ko'rib, mustahkamlab oling. Demak, olmoshlarimiz 7 ta. I, you, we, they, he, she, it. To'g'rimi? Endi diqqat qiling. Present simple zamonida biz buni albatta yana katta mavzu qilib o'tamiz, ya'ni present simple zamonini. Umuman hozir fe'llarni turlarini tushuntiryapman. I, you, we, they uchun biz fe'lning mana shunday verb 1, ya'ni hech qanday o'zgarishga ega bo'lmagan shaklini ishlatamiz. Bunda mana bu to qo'shimchasi bo'lishi kerak emas, ya'ni u yo'q. Faqatgina masalan deylik, write ni olasiz. I write, you write, we write, they write. Okay? He, she, it shaklida esa, ya'ni he, she, it nima? He, she, it bu u degani. U nima degani? Uchinchi shaxs birlikda degani, to'g'rimi? Shuning uchun bu uchinchi shaxs birlikda bo'lganligi uchun unga biz doim fe'lni ishlatganimizda SES qo'shimchalarini qo'shamiz. Demak, present, ya'ni hozirgi zamon shakllarida fe'lning ikki xil shakli bo'lar ekan azizlar. Bu fe'lning oddiygina shakli, hech narsa qo'shilmagan va u aynan I, you, we, they olmoshlari uchun ishlatiladi. He, she, it esa albatta bizni mana shu shaklimizga S va ES qo'shimchalari qo'shilishi shart. Ularning ham alohida qoidalari bor, bu haqida keyin gaplashamiz. Endi mana shu he, she, it o'rnida sizlar ism bo'lishi ham mumkin. Ya'ni masalan deylik, he olmoshi o'rnida bizda kimningdir ismi, masalan o'g'il bolaning ismi, masalan Umar ismi bo'lishi mumkin. She o'rnida esa Sara ismi bo'lishi mumkin. Ya'ni qiz bolaning ismi. It o'rnida biror bir kuchukchaning nomi bo'lishi mumkin yoki biror bir o'yinchoqning, har qanday narsaning, ya'ni jonsiz narsa yoki jonzotning, hayvonning ismi, laqabi bo'lishi mumkin va albatta siz u uchun ishlatayotgan fe'lingizda SES qo'shimchalarini qo'shishni unutmang. Kelishdikmi? Endi esa ikkinchi shaklga o'tamiz. Ikkinchi shakl albatta mana bu verb 2 bo'ladi. Ya'ni mana shu irregular verbs tablitsamizdagi, jadvalimizdagi verb 2 bo'lishi mumkin. Masalan, wrote, read, understood, swam yoki u regular bo'ladigan bo'lsa watched, ya'ni verb 1, ya'ni mana bu fe'llarga oddiy har qanday fe'llarga ded qo'shimchalarini qo'shilgan shakli bo'lishi mumkin. Misol uchun, masalan, ch bilan tugaydigan so'zlarga biz
ID qo'shimchasini qo'shamiz. Mana bu masalan, mana shunga misol, ya'ni watch va bu nimaga o'zgaradi? Watched ga o'zgaradi, to'g'rimi? Ana endi D bilan misol keltiraylik. Bunda so'zimiz odatda I unli harfi bilan tugaydi. Misol uchun arrive yetib kelmoq. Arrived. Arrived. Ko'rdingizmi? Bu yerda faqatgina D qo'shimchasini qo'shdim va mana shu shakl ham bizda fe'lda bo'lishi mumkin azizlar. Birinchi shaklga SES qo'shimchasi qo'shilishi, ya'ni hozirgi zamonlarda. Ikkinchi shakl o'tgan zamonda va agar u to'g'ri fe'l bo'ladigan bo'lsa, D yoki ED qo'shimchalari qo'shilib, mana bunday ko'rinishga ega bo'lgan fe'llarimiz ham bo'lishi mumkin. Ana endi uchinchi shakl haqida gaplashamiz. Uchinchi shakl o'sha bizni jadvalimizda bo'lishi mumkin. Agar u irregular bo'ladigan bo'lsa, written, read, understood, swam shakllarida bo'lishi mumkin. Va aynan mana shu ko'rinishdagi, ya'ni verb uch yoki past participle deb nomlanadi ham, bu fe'llarimiz bizda aynan perfect zamonlarida, u qanday zamon deb tushunmayotganlar ingliz tilida zamonlar video darsliklarimizni ko'rib chiqishingiz mumkin, lekin hali ko'rmaslikni maslahat berardim. Chunki agar siz endi ingliz tili bilan tanishayotgan o'quvchi bo'lsangiz, hozir mana shunday mavzudan mavzuga sakrab, osonidan qiyiniga, qiyinidan osoniga sakraydigan bo'lsangiz, hammasi boshingizda bir bo'tqaga aylanadi va aralashib ketadi va o'zingizga qiyinlashtirgan bo'lib qolasiz. Ya'ni tushunish yanada qiyinlashadi. Shuning uchun sabr, ketma-ketlikda osonidan qiyiniga qarab etapma-etap o'rganib boramiz. Azizlar, mana shu darslarni ko'rib chiqqaningizdan keyin agar biror-bir yeriga tushunmay qolsangiz, albatta izohlarda yozib qoldiring. Kelishdikmi? Kelishdik. Okay. Endi davom etaman. Demak, verb 3, ya'ni feeling past participle shakli perfect zamonlarida ishlatilar ekan. Perfect zamonlari have verb 3, has verb 3 hozirgi zamonda, had verb 3 verb 3 o'tgan zamonda formulasiga asosan ishlatilar ekan. Bu haqda birozdan keyin, ya'ni keyingi mavzularda gaplashamiz, aynan perfect zamonlariga kelganimizda. Keyingisi esa, ya'ni aynan mana shu past participle verb 3 fe'limizni biz yana passive voice nisbatidagi zamonlarda ham ko'rishimiz mumkin. Mana shu passive voice, ya'ni majhul nisbatdagi zamonlarimiz to be va verb 3 formulasi asosida yasaladi. Bunda mana bu verb 3 hech qachon o'zgarmaydi. U doim joyida turadi. Agar zamonimiz o'zgaradigan bo'lsa, biz mana bu to be ni kerakli shaklini qo'yib olishimiz kerak bo'ladi. Masalan, deylik, hozirgi zamondagi gap bo'ladigan bo'lsa, biz to be ning am is are shakllaridan birini olmoshimizga, ya'ni gapning egasiga moslab olamiz. O'tgan zamonda bo'ladigan bo'lsa, was were ni moslashtirib olamiz. Kelasi zamonda bo'ladigan bo'lsa, will be ni olamiz. Azizlar, will be o'zgarmaydi, ya'ni hamma olmoshlarga bir xil. Mana shu ko'rinishdagi fe'llarimiz ham bor. Ana endi verb 1 ing, ya'ni ing bilan tugaydigan fe'llarimiz. Bu uch xil ko'rinishda bo'lishi mumkin. Aslida uch emas, ikki. Men mana buni ham yozdim. Oxirida tushuntirib beraman nimaga buni ham yozganimni. Demak, agar siz fe'lni oxirida mana shu ing qo'shimchasini ko'radigan bo'lsangiz, bu bizda demak, continuous zamoni bo'lishi mumkin. Continuous nima degani? Continuous davomiy degani. Hamma davomiy zamon formulalari, masalan, present, past, future, ya'ni hozirgi, o'tgan va kelasi continuous davomiy zamonlarimiz, azizlar, doim ing ko'rinishda, ya'ni ulardagi eng oxirgi fe'l doimo ing ko'rinishida tugaydi. Misol uchun
I am speaking right now. Men hozir gapirayapman. Speaking. Mana shu m-ni men o'tgan zamonga o'girsam, ya'ni was-ga o'girsam, bu o'tgan zamon bo'ladi. Will be qo'yadigan bo'lsam, kelasi zamonga o'zgaradi. Ya'ni har qanday continuous zamonlarida bu present, past, future yoki present perfect, past perfect, future perfect ham bo'lishi mumkin. Yoki future continuous tense bo'lishi mumkin. Va mana shu shaklda biz uni ishlatar ekanmiz. Demak, doim feeling birinchi shakliga mana bu biroz tushunarsiz yozilgan bo'lishi mumkin. Mana bunday feeling birinchi shakliga ing qo'shimchasi qo'shiladi. Ana endi esa keyingi punktga qaraymiz va mana shu mavzu haqida menga hozir oxirgi kunlarda juda ham ko'plab savollar kelyapti. Ya'ni mana shu yerda bir qancha videolar tagidagi izohlarda ko'rdim. Direktdan yozishdi. Ya'ni shaxsiy o'sha SMS yozib oladigan joylardan menga yozishdi. Iltimos, de muallima, de gerund mavzusini, gerundi mavzusini tushuntirib bering deyishdi. Aslida bu biroz kattaroq mavzu, lekin mana hozir men sizlarga qisqacha qilib tushuntirishga harakat qilaman. Bu juda katta mavzu aslida. Bunda gerundi nima degani? Gerundida fe'llarimiz bir qator fe'llardan so'ng, ya'ni u yerda gapda 2 ta 3 fe'l kelishi mumkin. Va mana shu gerundi holatida qator fe'llardan so'ng aynan verb ing keladi. Misol tariqasida stop, imagine, enjoy, avoid fe'llarini yozdim. Misol uchun o'qituvchingiz doim sinfda shovqin bo'lib ketadigan bo'lsa, stop talking deydi. To'g'rimi? Ya'ni sizlarga gaplashmang deydi. Stop talking. Ya'ni stop fe'lidan keyin bizda mana bu yerda, ya'ni mana shu barcha fe'llardan keyin biz fe'lning birinchi shakliga ing qo'shimchasini qo'shyapmiz va demak gerundi nima degani ekan? Qator fe'llardan keyin keladigan fe'lga ing qo'shimchasini qo'shishimiz shart. Bunga qarama-qarshi tomonda bir mavzu bor, ya'ni buni o'rtog'i bu to infinitive. Ya'ni qator fe'llar borki, ulardan keyin biz gerundi, gerund, ya'ni verb ing ni ishlatishimiz kerak. Qator fe'llar borki, ulardan keyin biz to infinitive ni ishlatishimiz shart azizlar. Ya'ni bu qoida mana shunday ishlatiladi, bo'ldi. Buni yodlab olsangiz bo'ldi. Ya'ni bu yerda tushunadigan joyi yo'q. Lekin istisno holatlar bor. Misol uchun mana men stop fe'lini yozdim. Stop fe'lidan keyin biz ing, ya'ni gerund ishlatsak ham bo'ladi, to infinitive ishlatsak ham bo'ladi. Bunda gapimizning ma'nosida o'zgarish sodir bo'ladi. Bu nima degani? Ya'ni ko'pincha mana shu mavzuni o'tayotganimda o'quvchilarimga mana bu misolni aytsam, ular osongina tushunib olishadi. Misol uchun, I stopped buying milk from the store. Yozib ko'rsataymi? Mana bu yerga yozaman. I stopped buying milk from this store. Bu yerda stop fe'lidan keyin buying keldi. Endi xuddi shuni men to bilan yozib ko'raman. I stopped to buy milk from this store. Demak, mana shu yerda bizda ikkita gap azizlar. I stopped buying milk from the store. I stopped to buy milk from the store. Va mana shu ikkita gapimizning o'rtasida juda ham katta farq bor azizlar. Keling tarjima qilib ko'ramiz. I stopped buying milk from the store. I stopped to buy milk from this store. Ya'ni I stopped to buy milk from the store. Men uyga kelayotgandim. Yo'limda do'kon chiqdi va mashinani chetga qo'yib men to'xtadim. Tushib u yerdan sut olib chiqdim. Ya'ni men mana shu do'kondan sut olish uchun to'xtadim. Mana bu to bizda, ya'ni maqsadni bildiryapti. Mana shu ishni qilish uchun to'xtadim.
Ya'ni borib do'kondan sut sotib olish uchun to'xtadim. Mana bu yerda esa I stopped buying milk from this store gapida esa men mana shu do'kondan doim sut olardim. Lekin oxirgi marta olganimda sutda achigan chiqdi. Ichidan suvarak chiqdi. Qandaydir bir accident bo'ldiki, mana shu storedan men sut olib sotib olishni to'xtatdim. Ya'ni men sut sotib olib yurardim. Ya'ni buying, bu yerda continuous action bor. Oy, bo'tdi. Bu yerda continuous action bor. Ya'ni ish harakati davom etib turgan va siz uni stopped qildingiz. O'sha ishni to'xtatdingiz. Tushunarli-ya? Demak, to buy, stop to buy, sotib olish uchun to'xtadim. Stopped buying, mana shu qilayotgan ishimni to'xtatdim. Farqni ko'ryapsizmi? Ya'ni bunday misollar ko'p aslida azizlar, ya'ni bir qancha fe'llar borki, ulardan keyin siz ing ni ishlatsangiz, u yerda boshqa ma'no bo'ladi. To infinitive ishlatadigan bo'lsangiz, boshqa ma'no bo'ladi. Lekin ular ko'p emas. Lekin gerundi mavzusini, to infinitive mavzusini yaxshilab bilib olishingiz uchun siz o'tirib, mana shu fe'llarni, ya'ni aynan qaysi biridan keyin gerund, ing, qaysi biridan keyin to infinitive keladi, bularni yodlab chiqishga majbursiz azizlar. Adashmasam, Telegram kanalimga yuklab qo'yganman. Tekshirib ko'raman, agar yuklamagan bo'lsam, albatta mana shu fe'llar ro'yxatini tashlab qo'yaman. Albatta yodlab oling, chunki bu juda ham muhim. Ya'ni kerakli yerda siz gerundi o'rniga to infinitive ni ishlatsangiz yoki to infinitive kerakli yerda siz gerundi ni ishlatib qo'yadigan bo'lsangiz, siz grammatik xato qilgan bo'lasiz. Bu esa yaxshi emas. Mana shunaqa gaplar azizlar. O'ylamanki, bugungi mavzuimiz sizga tushunarli bo'ldi. Tushunishda qiynalmadingiz. Fe'llarga doir barcha mavzularni, ya'ni barcha ma'lumotlarni bera oldim deb o'ylayman. Lekin bu bilan fe'llar tugadi emas azizlar. Biz keyingi darsimizda fe'llarda davom etamiz. Chunki fe'l mavzusi bu juda ham katta mavzu va u ingliz tilining, ya'ni har qanday tilning asosi hisoblanadi. Va albatta ingliz tilida bilamizki, fe'lsiz gap tuzilmaydi. Hatto men doktorman deyotganingizda ham, ya'ni o'zbek tilida aslida bu yerda fe'l yo'q. Men doktorman. Lekin ingliz tilida I am a doctor deysiz. Ya'ni u yerda to be fe'li turishi shart azizlar. Ko'ryapsizmi? Ingliz tilida fe'lning qanchalik muhimligini. Shuning uchun azizlar, darslarimizni ko'rishda davom eting. Videolar yoqayotgan bo'lsa, mana bunday belgini bosing. Yoqmayotgan bo'lsa, nimaga yoqmayapti? Albatta izohlarda yozib qoldiring va dislike tugmasini ham bosib qo'yishni unutmang azizlar. O'ylamanki, sizga foyda keltira olyapti meni darslarim va men bundan juda ham mamnunman. Har qanday savol va takliflaringizni esa izohlarda kutib qolaman. Keyingi darsimizda ko'rishguncha, omon bo'ling.